aktrisa To'tsi Yusupova og'ir judolikka uchradi. Bugun 9-may kuni O'zbekiston xalq artisti To'tsi Yusupovaning turmush o'rtog'i, dublyaj rejissyori Mirg'iyos Soatov 82 yoshda olamdan o'tdi. Marhum peshin namozidan so'ng dafn qilindi. Mirg'iyos Soatov 10 aprel kuni 82 yoshini qarshilagandi. Mirg'iyos aka yaqin vaqtlarda 2 marotaba yurak xurujini o'tkazgan. Tavallud kunida ham shifoxonada bo'lgan. Kanalimiz nomidan marhumning oila a'zolari va yaqinlariga ta'ziya izhor etamiz.